Nimani xohlasang, muhayyo qilaman. Aytaver. Va'da berib qo'ydingiz, o'rtoq mayor. Man majbur qilmadim. O'zingiz aytdingiz, to'g'rimi? To'g'ri. Unda eshiting. Egnimda o'zimga yarashib turgan ko'ylak, bo'ynimga esa tilla zanjir bo'lsa, zo'r bo'lardi. Mana. Nima bu? Ochib ko'r. Voy! Tilla zanjir. Tilla zanjir xohlaganding-ku. Rahmat, oyijon. Bildirmassan yoru edi 3 kun avval. Barnoxon. Bo'yida alvidolar aytildimi? Xo'p, o'ynadi yor. Tanasida musht izlari qorayib turibdi. Yoru edi. Boshiga qattiq narsa bilan zarba berishgan. Bo'yida. Ko'p qon yo'qotish oqibatida joni uzilgan. Alvidolar aytildimi? Alvido. Haligi keyin Aka, siz boravering. Men o'zim tushuntiraman. Hech kim bolasidan ayrilmasin ekan. Jonim bugun qasamlar. Judolik hasrat endi meni butun umr ta'qib qiladi. Uni qachon o'ldirishgan? Tungi soat 12-1lar orasida. Iltimos. Hech narsani yashirmasdan gapiring. Barnoxon. Siz og'irroq bo'ling. Layloni o'ldirishdan avval uni zo'rlashgan.